Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari va Akmal Jumayev kanali obunachilari va doimiy kuzatuvchilari. Bo'sh ish o'rinlari to'g'risida vakansiyalarimiz ochilyapti. Butun O'zbekiston bo'ylab, qo'shni davlatlar, Yevropalarda tushgan talablarga qaraganda ish o'rinlarini e'lon qilib boramiz. Fuqarolarimizga qiziqarli va foydali videolar chiqarishga harakat qilamiz. Samarqandda yosh oilalarga, iloji bo'lsa bitta farzandi bo'lsa ham mayli deyishyapti. Samarqand shaharida kiraverishda poyezd vokzalini yonida 10 gektar boqqa er xotinlar kerak, ishchilar. Faqat telefon raqamini aytib o'taman, gaplashib ko'rib, oylik maoshini qanday ishlarni qila olishingizga qarab belgilaydi va sizga yoqsa borishingiz mumkin. Muhsin bobo, Akmal Jumayev kanalidan ko'rib telefon qilyapmiz deyishlaringiz ham mumkin. +99 8 91 523 79 17 telefon raqamlariga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Yana ham ekranni pastda telefon raqamlarini yozib qoldiramiz. Kimga ishlash niyati qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Akmal Jumayev ijtimoiy tarmoqlarni muntazam kuzatib boramiz. Qo'llab-quvvatlaymiz, obuna bo'lamiz, laykni bosamiz. YouTube, Instagram, TikTok kanallarimga obuna bo'lishlaringizni so'rab qolamiz. Bizda hozircha shular. Sog' bo'linglar.